Dasturimiz davom etadi. Urganch davlat universitetida Yoshlar ishlari agentligi, Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tashabbusi bilan biznes marafon motivatsion treningi bo'lib o'tdi. Mahoratli va yosh tadbirkorlar ishtirokidagi biznes marafon motivatsion treningdan maqsad o'z biznesini yo'lga qo'yish istagida bo'lgan yoshlarga har tomonlama ko'maklashish, ularni ruhan qo'llab-quvvatlash, tadbirkorlikni rivojlantirishga ko'maklashish, ular tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarning raqobatbardoshligini ta'minlash, ishlab chiqarish samaradorligini oshirish hamda ularga kerakli ma'lumotlarni berishdan iboratdir. Bizga motivatsiya bo'ldi, ya'ni bizlar oddiy talaba bo'lib turib ham, agarda innovatsion g'oyaga ega bo'lsak, bu katta rag'batlantirishga ega bo'ladi. Ya'ni nafaqat pul jihatdan yoki iqtisodiy tarafdan, yana obro'-e'tibor, ya'ni qandaydir xalqning orasini e'tibor qozonishga ham yordam beradi. Bugun tadbirkor bo'lish istagidagi yoshlar juda ko'p, ammo ularning hammasi ham ishni nimadan boshlash, kimga murojaat qilish kerakligini yaxshi bilmaydi. Ilk qadamda juda qiynaladi. Aslida biznes ham ilm. Bunday paytda kimningdir maslahati, tavsiyasiga ehtiyoj bor. Ayniqsa biznesning ichida qaynab, bu sohaning pastu balantini boshidan o'tkazgan odamning maslahati bo'lsa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Tadbirda ishtirok etgan, muvaffaqiyatga erishgan viloyatimizning yetakchi yosh tadbirkorlari biznesni boshlash va bu yo'lda uchragan mashaqqatlar va ularni yengib o'tish usullari haqida hikoya qildilar. Biznes marafonda yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan tadbirkorlarga yuzlanishdi. Spikerlar har bir savolga batafsil javob qaytarib, ularga zarur tavsiyalarni berdi.